hayot kitobimni bexos varaqladim. Men o'tgan umrga chinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab. Suyish kerak bo'lsa, telbacha suydim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki mhob, yurak boyligidan qilmabman parvo. Meni og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab, unda har saboq. Men o'tgan umrga chinmay qo'ydim. Hech kimni ko'rmayin umrimga o'xshash, suydim, erkalandim, ayrildim, kuydim. Izzat nima bildim, shu da bir yashash.